Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli talabalar, bugungi mavzuimiz Ibn Sino rahmatullohi alayhining Urjuz asaridan tadbirdagi xatolarga qarshi chora bobining achchiq taomlarning zararlari, nordon ovqatlarning zararlari va yana bir nechta mavzular to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Kitobni nima sharh qilamiz. Ha, bu 186-chi, 187-chi, 188-chi va 190-chi betlarda yozilgan. Achchiq ovqatlar mizojga, ishtahaga va tabiatga ziyon qiladi, chunki u ovqatning javharidan juda uzoq narsadir. Jolinusning rayiga ko'ra, ya'ni Jolinus degani buyuk olim Galenga aytiladi. Galenning rayiga ko'ra ovqatning javhari bu shirin narsadir deb aytmoqdalar. Ya'ni achchiq taomlar insonni mizojiga, uni ishtahasiga va tabiatiga ziyon qiladi deyaptilar. Nima degani bu? Mizojimiz xol mizoj bo'ladigan bo'lsa, demak, kuchli qizitish hisobiga mizojni, demak, buzishi mumkin va turli xil patologik holatlar, ya'ni kasallik chaqirishi mumkin bo'ladi. Ishtaha. Demak, achchiq taomlarni ko'p iste'mol qilish ishtahani buzadi, buni hamma biladi. Va hozirgi zamonda ham, hozirgi, demak, tabobat ilmida ham ko'p shifokorlarimiz achchiq, shirin va sho'r taomlarni, juda kuchli, tuzli o'sha taomlarni iste'mol qilishdan butunlay tiyiling, parhez qiling deydi. Mana shundan birinchisi, demak, achchiq taomlar. Achchiq taomlarni ko'p iste'mol qilish yuzda xutni, yuzda turli xil dog'larni paydo qiladi va yana turli xil yaralarni keltirib chiqaradi. Va yana turli xil o'sha boyiga allergik kasalliklar bor bo'lgan bemorlarni allergiyasini qo'zg'atib yuboradi. Va yana demak, juda ko'p va uzoq vaqt iste'mol qilish oshqozon va ichak yara kasalliklarini keltirib chiqarishini o'z amaliyotimizda ko'rdik va ichni qotirib qo'yib, o'sha boyiga, demak, qabziyat, yana gemoroy kasalliklarini keltirib chiqarishi mumkin. Demak, o'sha Galenni rayiga ko'ra, deyaptilar, ovqatni javhari bu shirin narsadir. Demak, shirin taomlarni, yaxshi pishirilgan taomlarni iste'mol qilishlik kerak bo'ladi. Demak, uni zararini yo'q qilish uchun shirinliklar, yengil sermot ovqatlar tanovul qilish hamda xushbo'y narsalarni hidlab va chaynab iste'mol qilish kerak ekan. Ana endi nordon ovqatlarning zararlari. Asablarning yuzlari va sirtlardagi o'rnashgan rutubatlarni dag'allashtirishi va ularni haydashi bilan me'da va jigarga zarar qiladi. Hamda so'ndirishning shiddati bilan va achishtiruvchiligi bilan hissiy quvvatlarga ziyon yetkazadi. Haqichoq kasalligiga duchor qiladi deyapti. Ya'ni ko'p odamda bo'lgan nordon narsani esa ham o'sha haqichoq bo'lib qoladi. Ma'lum bir vaqt yoki kun o'tgandan keyin yo'qolib ketadi. Va yana bir holatlarni ko'rganman. Nordon ovqatlarni ko'p yegandan qo'llari qotib qolgan, bo'yinlari qotib qolgan odamlarni ko'rganmanda tirishib qolganlarni. Mana shularni ham aytmoqdilar, tirishishga olib keladi demoqdilar. Demak, asab tomirlariga ziyon o'tkazar ekan va yana aytibdilarki, sirtlariga o'rnashgan rutubatlarni dag'allashtiradi, ya'ni kerakssiz chiqindilarni qotirib qo'yar ekan, dag'allashtirib qo'yar ekan. Ularni haydashi bilan me'da va jigarga zarar qiladi. Ya'ni o'sha haydash kuchi yo'qolganligi uchun rutubatlarni, keraksiz moddalarni me'da va jigarga ziyon yetkazar ekan. Hamda so'ndirishning shiddati bilan va achishtirishligi bilan hissiy quvvatlarga ziyon qiladi. Ko'p odam bo'ladi. Ko'ramiz, o'sha boyi chiqindilar chiqib ketmagandan keyin uni ruhiyati ham turli xil o'zgarishlar paydo bo'ladi. Unga qarshi turish uchun, zararini so'ndirish uchun isbag'ul shirasi, arab yelimi, krahmal pishirib tayyorlangan
shirinliklar kabi yirimlovchi narsalar yoki sirmoy sho'rva bo'shashtiradiganlar yoki sifati bilan bo'lmasa-da javhari bilan mizojiga muvofiq keluvchi go'shtli ovqatlar kabi hisga lazzat beruvchilarni ko'p iste'mol qilish kerak ekan. Ularni zararlarini bartaraf qilish uchun demak postda archilgan bodom yog'ini sut bilan ichishni foydali xosiyati bor demoqdalar. Yellikning zararlari. Yellik degani demak o'sha qorinda gaz paydo qiladigan. Xo'p, yana aytishimiz mumkinki, o'sha gazli ichimliklarni ham keltirish mumkin. Yelliklarning zararlari. Xo'p, birinchisi o'sha kalit kasalligi, kulanch, bosh og'riq, taom hazm bo'lmasligi, harakatsiz va harakatli tomirlar yorilishi. Buni aytibdiki, quloq shang'illashi va g'uvillashidan iborat. Ana, bilib oldik. Yillik ovqatlarning zararlari. Bunga ichimliklar ham kiradi. Ya'ni gaz paydo qilib, o'zi gazli bo'lgan ichimliklar ham kiradi. Yilliklarning zararlari deyiladi. Shuning uchun azizlar, iste'mol qilish kerak emas. Birinchidan, demak, ich qotirib, yog'onchakka ta'sir o'tkazar ekan. Bosh og'rig'ini paydo qilar ekan, ovqat hazm bo'lmasligiga olib kelar ekan. Harakatsiz va harakatli tomirlar degani vena bilan, demak, katta qon tomirlarini, arteriya qon tomirlari tushuniladi. Mana shularning yorilishiga olib keladi. Nega? Chunki gaz tomirlarda to'lib, yorilishlik paydo qiladi. Yoki de tomir torayish hisobiga ham mana shunaqa holat bo'lishi mumkin. Yoki de demak, o'sha tomir to'lishi hisobiga ham mana shunday holatlar bo'ladi. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Yana aytibdilarki, quloq shang'illash. Nima uchun? Boshda bosim paydo bo'lgandan keyin quloq shang'illaydi va g'uvlashdan iborat demoqdalar. G'uvlashni hamma biladi. Ana endi uni zararini nima qilish kerak? Birinchi bo'lib betda aytibdilarki, kundur saqichi va zira chaynash demoqdalar. Kundur degani ladan degan yelim bor. Buni shuni demak, iste'mol qilish kerak ekan, chaynash kerak ekan. Futanaji va amuni kamunini tanavvul qilish va ustidan ozroq suv ichib yuborish kerak ekan. Shundan keyin demoqdalar 4 soat o'tgach o'rtacha miqdorda sharob ichish. Endi qanaqa sharob ichish yozilmagan ekan. Sharob deb kecha aytdik, sirobga aytiladi. Xo'p, keyingi mavzuyimiz juda ham yaxshi, ko'pchilik xato qiladi mana shu ishda ham. Demak, taom ustiga ichilgan meva shirasining zararlari. Abu Ali dedi, bir vajhdan sirg'antiruvchining zarariga yaqin va ikkinchi bir vajhdan undan uzoq. Vajh degani tomonlama degani. Demak, birinchi tomondan sirg'antiruvchining zarariga yaqin va ikkinchi tarafdan esa undan uzoq deydilar. U taomdan suyuq va latif bo'lganligida uni demak juda ham tezlik bilan tushirib yuboradi. Xususiyati bor. Shu jihatidan unga o'xshaydi va o'zidan zich narsalarni chiqarib yuborishni sekinlashtirish jihatidan esa unga o'xshatishlikdan uzoq turadi. Demak, u organizmni tanani toyiltiruvchining zararini qiladi hamda sastuvchining zararini ham qiladi. Uning zararlarini sindirish uchun nima qilish kerak? Issiq, mizojli va safroli g'oliblarga bo'shashtiruvchi, muloyimlashtiruvchi yoki shunga o'xshash narsalardan olxo'rini ko'p iste'mol qilish va undan keyin yana aytmoqdalarki, nishiqi va majiya iste'mol qilish. Yana aytmoqdalarki, bitta ba'zi bir o'sha daraxt mahsulotlari ham kelgan ekan, bu yerda yana aytibdilarki, o'sha tamir hindi, ya'ni o'sha hind xurmosini iste'mol qilish juda yaxshi foyda beradi debdilar. Bu narsa yaxshi natija beradi demoqdalar. Sovuq mizojligiga muluki, shahriyoron beriladi deyaptilar. Shuningdek, yana aytmoqdalarki, kallaqand va asal bu ikkalasi eng yaxshi va muvofiq narsadir. So'ng yuqorida aytilgandek, tanani tiqilmalardan tozalash va ularni ochib yuborish, sedikni haydash orqali davolanadi demoqdalar.
Demek bu aytgan gaplarını soddaroq qilib tushuntirib beramiz. Xo'p, zarari nima ekan? Zarari taom hazm bo'lmasdan turib, suyuq meva shirasi bo'lganligi uchun tanadan tezroq chiqarib yuborar ekan. Va yana demak, ichida sassizlikni paydo qilib, turli xil kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin ekan va uning zararini sindirish uchun qilinadigan tadbirlarni sanab o'tgan ekanlar. Men ularni sizlarga sanab o'tdim. Yangina yangi mavzu, demak, taom ustiga taom tiqish. Bu uch vajhdan zarar qiladi, ya'ni uch tomondan zarar qiladi. Uni dastlabkisi, ya'ni birinchisi shuki, u deyotdilar, demak, uning dastlabkisi shuki, quvvat birinchi ovqatdan bo'shamasdan turib, ikkinchi ovqat uni ishlashga majbur qiladi. Natijada uni hazm qiladi. Bu hol esa quvvatning zaiflashuviga sabab bo'ladi. İkinci tomonda esa hazm bo'lgan ovqat hazm bo'lmagan ovqat bilan aralashadi va shu holda tomirlarga o'tadi va natijada turli xil tiqilmalar vujudga keltiradi. Uchinchidan esa hazm bo'lgan hazm bo'lmagan bilan aralashadi va u bilan birga bir joyda to'xtab qamalib qoladi. Hazm bo'lar ekan u bilan tomirlarga o'tib ketishga intiladi. Uzoq vaqt qotib qolgan turib qolishi va uni mana shu holati zaruriy vaqtdan ortiq bo'lishi tufayli sasiydi. Ya'ni uzoq turib qolgandan keyin taom so'rilmagandan keyin deyotdilar. Ya'ni o'zi so'rilishi kerak, ya'ni bu uni o'zini tabiiy holati deyotdilar, uni so'rilishi. Lekin u uzoq vaqt turib qolgandan keyin u joyda sasib qoladi va buning natijasida turli xil kasalliklar paydo bo'ladi. Ya'ni nimalar paydo bo'lishi mumkin? Birinchisi, demak, kalit kasalligi paydo bo'ladi va 12 barmoqli ichaklarda turli xil o'sha kasalliklar paydo bo'ladi. Jigarni yog' bosishi, o't qoplani, demak, dimlanishi va o't suyuqligini quyuqlashishi, og'izdan badbo'y hid kelishi va taomni yaxshi hazm qila ololmasligi, yana soch to'kilishi, yana demak, ko'rish qobiliyatining pasayishi, belladagi turli xil churralar, bo'yin churralari va demak, o'sha qo'ltiq sohalarini juda qattiq bir badbo'y hid kelishi, terlashi ham mana shu taom ustiga taom tiqish, ya'ni hazm bo'lmasdan turib yana taomlanish hisobiga turli xil kasalliklar ko'payib ketadi va buni davosini qilish uchun bemor pulini sarflab davosini topa ololmagandan keyin nima qilishini bilmay o'tiradi. Vaholanki uning aybi taom ustiga taom tiqayotganidadir. Azizlar, shunga e'tiborliroq bo'ling. Endi uning zararini ketkazish uchun deyotdilar, o'sha odamni demak qustirish kerak ekan. Yo'qsa ichini surishdir. Ana nima qilish kerak? Ichini sursin, demak qayt qildirsin. So'ng boshqa boblarda eslatilganidek yordamida haydash va yuvish muolajalarini qilsin. So'ng o'sha taom ortidan uzoq ochlik va juda ko'p uyqu hamda o'sha uyqu ortidan badan tarbiya qilsin deyotdilar. Ana nima qilish kerakligi yozilgan ekan. Ana endi badan tarbiya, ya'ni riyozat haqida biz ko'p gaplashdik. Mana shu to'g'risida nima tushuntirib o'taman. Badan tarbiya, tanadagi chiqindilarning bir qismi birinchi g'izodan bo'lib, ularni najas va sidik orqali chiqariladi. Uning ikkinchi va uchinchi hazm qismi esa jigar, o't qobig'i va taloq nar tomonidan, so'ng harakat va harakatsiz tomirlarda va nihoyat mushaklarda va bo'g'inlarda qolib ketuvchi chiqindilardir. Demak, nima degani bu? Tanada demak 4 ta hazm bo'ladi. Birinchi hazm demak og'iz bo'shlig'idan boshlanib, me'da va o'sha ichaklarda bo'luvchi hazm, ikkinchisi jigarda bo'luvchi hazm, uchinchisi tomirlarda bo'luvchi hazm. 3-chi bilan 4-chi hazm mana shu tomirlarda bo'luvchi hazmga kiradi. Va demak chiqindilarni aytmoqdalar. Ulardan ikkisi demak sidik bilan najasdan chiqariladi.
Yana ikinci bilan üçüncüsü deyaptilar jigar, o't qopi va taloqdan chiqqan deyaptilar. Yana ikkitasi deyaptilar harakatli va harakatsiz tomirlar, ya'ni yuqorida sanab o'tgan arteriya va vena qon tomirlarida, mushaklarda va bo'g'inlarda qolib ketuvchi chiqindilardir. Bu to'g'risida Abu Bakr Arozi bo'g'in kasalliklari kitobida juda ham chiroyli, demak, izohlab, isbotlab o'tganlar. Agar doimo shunga e'tibor berib, organizm o'zidan chiqarib tursa, badan butunlay mana shu chiqindilarsiz qoladi demoqdilar. Ularni chiqarish usuli quyidagicha. Ularning ichaklarga yaqin turgan qismlarini muloyimlashtiruvchilar, siydik yurishtiruvchilar va badan tarbiya yordamida chiqariladi. A'zolarning zamiriga yaqin turganlari esa badan tarbiya bilan chiqariladi. O'rtacha muloyimlashtiruvchi hamda siydikni yurishtiruvchilar foyda qilmaydi. Faqat odatdagidan yaxshiroq bo'lgan surgilargina foyda beradi. Ya'ni surgini ta'sir doirasi salgina, demak, ko'proq bo'lish kerak ekan. Bu degani, demak, ta'sir doirasi kuchli bo'lgan surgilar foyda beradi demoqdalar. Badan tarbiyaning birgina o'zi ham ikki holatning hammasiga bas keladi. Ichni va siydikni yurishtiradi. Shuningdek, inson badanini terlatadi ham. Ovqat hazm bo'lishiga yaqin qolganini holda hali yetilmagan bo'lsa, unga o'zining tuxuma haroratini kuchaytirish bilan yordam beradi. Badan tarbiya sog'liqni saqlashda ulug'vor usuldir demoqdalar. Ana nimaligini tushunib oldinglar. Ya'ni badan tarbiya hazm bo'lmagan taomlarni hazm qilish uchun va chiqindilarni, ya'ni keraksiz bo'lgan moddalarni chiqarib tashlash uchun bo'g'imlardan, mushaklardan, paylardan, boshqa bir boshqaruvchi a'zolardan va o'sha qurol a'zolaridan chiqarib tashlash uchun eng yaxshi bo'ladigan tadbir ekan va yana aytmoqdalarki, o'sha siydik va najasdan chiqqan axlat, demak, o'sha chiqindilar tanani hamma chiqindilari chiqmaydi. Ular o'zini chiqindilarini boshqa bir a'zolarga, bo'g'inlarga, mushaklarga beradi deyaptilar. Ana o'shaning uchun muntazam ravishda va mu'tadil holatda, ya'ni normada mana shu badan tarbiyani qilib tursa, unda bu organizmda chiqindilar qolmaydi deyaptilar. Ya'ni yuqoridagi gapirgan gapimizning izohi sifatida aytotilaki, agar doimo shunga e'tibor berib, tanasidan chiqindilarni chiqarib tursa, deyaptilar, badani chiqindisiz qoladi demoqdilar. Bu kitobning 190-betida yozilgan. Yana aytayaptilarki, va undan keyin badan tarbiyadan keyin tana qizigandan keyin taomi yaxshi hazm bo'ladi deyaptilar. Ya'ni undagi tug'ma haroratning kuchayishi bilan yordam beradi demoqdalar va buni tagiga oltin bir qoida qilib, badan tarbiya sog'liqni saqlashda ulug'vor usuldir demoqdalar. Mana yana yangi mavzuyimiz, demak, taom ustiga harakat. Nima degani, qanday zararlari bor? U taomni buzadi va uch vajhdan, ya'ni uch tomonlama zarar qiladi. Ularning biri shuki, demak, taomni yaxshi hazm qilmaydi, ya'ni uni ko'p, demak, chayqalishi hisobiga yaxshi hazm qilmaydi deyaptilar. Ikkinchisi shuki, u deyaptilar, tug'ma harorat bilan sirtida tarqaladi va uning ichi sovuqligicha qoladi. Hamda hazm qiluvchi kuch o'zi muhtoj bo'lgan tug'ma haroratni yo'qotadi. Uchinchisi shuki, u taomni hali hazm bo'lmasidan oldin tashqariga chiqarib yuboradi va yuqorida aytilganlarni qiladi demoqdalar. Uni zararini sindirish uchun o'sha ovqatni mumkin qadar chiqarib yuborishga harakat qilish. So'ng uning qoldiqlarini o'tgan boblarda aytilganidek yuvish kerak ekan. Yangi yana xo'p
Demek yine yangi mavzu. Demek ko'p harakatsiz qolish. Yangi mavzuyimiz harakatsiz qolish to'g'risida ekan.